menda dinimizga qattiq qiziqish bor ilmga himmat ham yetarli garchi mehnat muhojiri bo'lsam ham barcha darslaringizni ko'rib eshitib boraman shu bilan birga boshqa da'vatchilarni ham eshitaman lekin qalbimda shunday hislar o'tadiki bundan o'zim ham norozi bo'lib ketaman lekin hech to'g'ilay olmayapman bir darsdan foydali gap eshitsam bu gap menga emasdek tuyuladi go'yo xuddi ko'p dars eshitib o'zimni isloh qilib olgandekman vaholanki unday emasman eshitganimni boshqalarga aytib bergim kelaveradi va ve bunga qiziqish ham bor balki bunda o'zimni ko'rsatish ham bordir dinda o'zimdan quyi kishilarga nisbatan baland tutish bordek nafsimda shuni tushunyapmanki ko'p dars tinglash bilan kishi nafsini gunohdan tiyishi va haqiqiy ixlos taqvo va tavozega erishib bo'lmas ekan ustoz nasihat qiling fitnalar ko'p zamonda bu holatdan qanday qutulsa bo'ladi qanday qilib allohga haqiqiy bog'lanish haqiqiy taqvo ixlos va tavozega erishish mumkin bismillah alhamdulilloh vasalatu vasslam ala rasululloh ubad ya'ni bir necha savollar bitta joyda to'plangan buni har bittasiga javob beramiz desak bugungi savol javob darsimiz shu bilan o'tadi ya'ni hozirgi umumiy nimada ixlos nima ixlosni qanday hosil qilinadi ilm o'rganishni fazli va hokazo ya'ni bu narsalar haqida o'zini o'rinlarida joylarida gapirilgan va yana ibn qoim rahimaullohni favoid kitoblaridan e, darslar qildik yaqinda alhamdulillah bu darslar inshaalloh yaqinda nima qilinadi beriladi umumiy nimada holatda o'shanda ixlos yo'llarini bu haqida juda yaxshi bir ajoyib bir foydalar haqida suhbatlar bo'lgan ibn iqa juda ham ajoyib bir yaxshi bir fikrlar yaxshi bir foydalar keltirgan ekan o'sha kitob bo'yicha bir suhbatlar qildik ya'ni dars qildik inshaalloh ko'p foyda bo'ladi o'shani men hozirdan aytib qo'yay shuni agar e'tibor bilan shu darslar ya'ni juda ko'p foyda bo'ladi allohni izi bilan ixlosni qanday hosil qilinadi ya'ni ixlosni hosil qilishni eng qisqa yo'li to'g'ri ilm o'rganish bilan nima qilinadi ixlosga erishiladi o'zi avvalambor ixlos nima ixlos nima deganda savol ixlos bu maqsadni bitta qilish ixlos bo'ladi ya'ni insonni maqsadi bitta bo'lsa birdan bir niyatim shu ana shu ixlos bo'ladi masalan birdan bir niyatimiz ollohmi ollohga demak ixloslimiz agar shu ixlosimizda boshqa narsalar qo'shilaversa ixlosimiz kamayib boraveradi masalan kimdir hajga borganda faqat haj qilib kelaman deb boradi kimdir hajga borganda masalan uni yoniga qo'shimchalar qo'shadi tijorat ham qilaman yana yo'l o'rganaman o'sha ylarda bir biznes bo'lsa qilaman balkim qolib ketib o'sha yerdan bir magazin ochaman ma boshqa biz ham bir dunyoni ko'raylik deb chiqqadilar bor masalan o'sha ixlosiga qarab niyatiga qarab olaveradi mana bu ixlos bu sidiq bo'lsa sidiq degani ixlosga olib boradigan harakatni hammasini bitta qilsa sidiq bo'ladi ya'ni maqsad bitta bo'lishi ixlos maqsadga olib boradigan yo'lni bitta bo'lishi sidiq bu va shuning uchun ham inson muxlis va sodiq bo'lsa ya'ni ham ixlos bilan ham sidiq bilan harakat qilsa alloh subhana va taolo uni albatta niyatiga yetkazadi mana bu narsa insondagi qalbidagi sidqi va harakatidagi sidqiga bog'liq bo'lgan narsa bo'lib qoladi insonni qalbidagi sidqi bu ixlos amalidagi sidqi bu sidiq ya'ni biz haqiqiy sodiqlik bilan harakat qilish deganda shuni tushunamiz mana rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytganlariitasuqillaha yastuka agar sen alloh uchun turib bersang sen, olloh senga turib beradi deganlar mana bu sidiq bu ya'ni bu amaldagi sidiq va qalbdagi sidiq inson qalbida o'sha bitta maqsadni qilib o'shanga qarab harakat qilishi degani demak ixlosni nimaligini tushundik va ixlosga erishishni yo'li ixlos ikhlas, ixlosga erishishni yo'li ma'rifat to'g'ri ma'rifat bilan inson ixlosga erishadi chunki inson maqsadni tanlashda albatta ma, uni nimaligini bilish kerakda maqsadni kimdir nima maqsadda qiladi nima uchundir qiladi albatta uni tagida bir uni maqsadi uni tagida bir manfaati bo'ladi mo'min odamlaraman ashad mo'min kishilarni eng katta yaxshi ko'rgani olloh bo'ladi mo'minlar ollohni yaxshi ko'radi hamma holatlarda ularni maqsadi olloh bo'ladi namoz o'qiymiz nima uchun olloh uchun ibodat qilamiz olloh uchun hozir mana shu darslarimiz nima de uchun inshaalloh alloh uchun bu narsa alloh taoloni fazli marhamati allohga bir da'vat qilaylik odamlar tushunsin degan niyatda shu majlisda o'tirdik mana alloh taolo mana bunday e, ixlosga ajr beradi agar ixlos bo'lsa ixlosga ajr beradi ixlosni demak paydo qilishni yo'li ilm ma'rifat bilan e, bo'ladi ilm ma'rifatni de, qaysisi desangiz ollohni tani tanitadigan ilm alloh subhanau va taoloni ism sifatlari orqali ollohni qilgan ishlari orqali olloh taoloni qilgan ishlaridan ko'rinadigan natijalar orqali biz ollohni taniymiz ana bu eng yaxshi ollohni tanish bo'ladi alloh va taoloni kim ekanligini bilish olloh taolo juda ham chiroyli zot olloh juda ham rahmli o'ta yaxshilik qiluvchi ehson qiluvchi gunohlarni kechiruvchi halim latif bo'lgan karim zot so'ragan narsangizni beradi sizni balo qazolardan asraydi shuncha yaxshiliklarni sizga bergan zot mana bularni inson qancha ko'p o'rganaversa shunchalik ollohni yaxshi ko'rib ollohga ixlosi oshib boraveradi maqsadi olloh bo'lib qolaveradi faqat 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 alloh bo'lib qoladi maqsadi ana bu muxlis bo'lgan odam shu endi shu maqsadiga butun bor kuchini sarflab shu uchun hayotini qaratib qo'ysa bu sodiq kishi deyiladi sidiq degani bu mana shu bilan ya'ni nimaga e, erishilnadi ixlosga va sidiqga erishiladi ya'ni xulosa qilib aytganda qanday qilib erishamiz ekan ixlosga erishishni yo'li to'g'ri ilm olish bilan foydali ilm olish bilan ya'ni bu degani ollohni tanish bilan erishamiz ollohu alam